Assalomu alaykum, hurmatli Fortis Motor obunachilari. Mana bugun Vodiydan kelgan Hamidulla akamiz o'zlari xohlagan заводской gazli izotermik variantini olib ketyaptilar. Aka, xudo xohlasa, yaxshi kunlarga mining. Allohga shukur. Bu avtosalonimiz nomidan, aka, kichkinagina sovg'a qabul qilib olasiz. Rahmat katta. Aka, yaxshi kunga mininglar. Tilanglar bo'lsa. Salonni xodimlarini hammasini, barchasiga rahmat. Ertalab keldik. Mana bittadan keyin soat 3ga ishimizni bitkazishdi. Rahmat. Boringlarga shukur. Aka, xudo Sog' xohlasa, bo'linglar. yaxshi kunga mininglar. Alloh rozi bo'lsin hammanglar. Rahmat. Ishinglarga omad bersin. Ishinglarga rivoj bersin hammanglar. Charchamanglar. Sog' bo'linglar. Tinch bo'linglar. Unga yana xuddi shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Va yana bir yangilik, servisimizda servis klinik boshlanganligini sizlarga aytib o'tib ketaman. Buni ichiga nimalar kiradi? Buni ichiga смазка xizmatlari bepul bo'ladi va xodimlarning servis xizmati bepul bo'ladi va ehtiyot qismlarga 10% chegirma ajratilgan. Ko'rib qolinglar. Isuzu: ishonch va sifat.